hammalaringiz yaxshi ko'ring. Agar bitta namanganlik Qo'qonga borib, Qo'qon xalqiman sizlarni yaxshi ko'raman deganda men qarsi edi yorib olardim. Raman. 3 yoshda qizimni olib kelganman. Bir ko'ring, TikTokda ko'rgan bo'lsangiz kerak, YouTubeda ko'rgan bo'lsangiz kerak, Allohga shukr qilaman. Muhtaram prezidentimizni oldim mustaqillik maydonida tomosha ko'rsatgan qizlar. Maqtamay, o'zingiz ko'rasiz. Bitta qarsiy bilan Afroza. Ana. Hey. Keling, keling endi. Xo'p, yashasin, keling, keling. Rahmat. Rahmat. Rahmat bizga shunchalik sharoitlarni qirib bergan mana shu afsonani rahbarlariga, qolaversa mana shu ichki ishlar xodimlari, Allohga bizning rahmatnomamiz mana shu Namangan hokim bo'lariga alohida rahmatimizni ayamaylar, qarsaylarni qarsillatib choringlar, rahbarlarni tani joni salomat bo'lsin. Rahmat. Tayyormisiz? Tayyorman. O'ynab berasizmi? Ona beramanda. Nima bilan o'ynaysiz? Qarsa yo'q. Qarsa yo'q ekan. Andijonda bir xovuz yigit bor, eshitgan bo'lsangiz Muhammad Ziyo. Voy mana aka-xonlari nima aytgan? To'g'rimi? O'shani Gulchahon deb aytgan bir qo'shig'i bor. 3 yoshida bir o'ynasin. Ko'ring, agar ma'qul bo'lsa qarsa icha olasiz. Afroza xizmatingizda. Keting. O'yinda qarang. Oh, yeah.
kelishgan vaqt chaldi. Chali yusa chaldi. Bir kelishgan vaqt chaldi. Chaqovizni kim chaldi? Bir ko'rishgan vaqt chaldi. Chali yusa chaldi. Bir kelishgan vaqt chaldi. Agar havas qilib qarsi cho'yganni mart qo'li dard ko'rmasin. Bu qo'li. O'zlariga qarab o'ylab ketdi. Endi bitta rahmat bo'lsin Namanga xalqiga. Rahmat qiling onajon, rahmat. Rahmat. Yegilganda pampers mushit beraqa bo'lmaysan. Oz o'ynab vaqtlaringiz olgan bo'lsa, uyingizda omon bo'linglar. Biz sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. To'y qilinglar. Qo'qondan kelib xonadoningizga xizmatda bo'laylik. Mana shunday tadbirlarni uyushtirib bergan akalarimizga, qolaversa shunchalik sharoit qilib bergan muhtaram prezidentimga kattakon rahmat. Omon bo'linglar. Ulug'bek Farvon va 3 yoshli Afrozahondan rahmat. Salomat bo'linglar.